Barchangizga assalomu alaykum. Jasurbek Jo'rayev kanalining ashaddiy muxlislari va bizni kuzatib turgan tomoshabinlar. Akalar, ushbu dasturimizni boshdan oxirigacha tomosha qiling. Biz ushbu dasturimizda har xil turdagi sotiladigan texnikalarni obzor qilib o'tamiz. Agarda sizda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, sotolmay yurgan bo'lsangiz, reklama uchun deb qo'yilgan raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilsangiz, biz bilan bog'lanib o'z texnikangizni tezroq YouTube va boshqa tarmoqlarda reklama qilib sotishingiz mumkin. Videomizga esa like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va albatta kommentariyada Jasurbek gazini bossangiz izoh qoldiring. Men esa ushbu dasturimni boshladim. Ushbu ekranda ko'rib turgan akalar, birinchi sotiladigan texnikamiz mini ekskavatorimiz sotiladi. Ushbu ekskavatorimiz yaponskiy deb ma'lumot berishmoqdalar. Ushbu texnikamizning hamma soz holatda yili 2024-yil ishlab chiqarilgan. Motochasi esa 800 soat ishlagan ekan. Texnikamiz yangidek turibdi. Motor korobkalari ham joyida. Radnoy texnikamizga garantiya beriladi deb aytib o'tishmoqdalar. Bemalol borib ko'rib, minib ko'rib olishingiz mumkin. Narxi esa $15,000 deyishmoqda. Yana oz-moz kami bor. Ushbu texnikamiz Namangan viloyatida. Qiziqgan tomoshabinlarimiz bo'lsa, marhamat. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa MTZ-80 izlab yurgan akalarimiz uchun ushbu ekranda ko'rib turgan texnikamiz sotiladi. Traktorimizning holati yaxshi holatda. Motor korobka zadniy moslari soz holatda, vomlari ishlaydi, akkumulyator statorlari ham zo'r holatda deb ma'lumot berishganlar. Ushbu traktorimizning narxi esa 42 million so'm, yana kami bor, manzil Jizzaxda. Qiziqgan akalarimiz bo'lsa, egasini raqamini ekranda qoldirganmiz. Akalar, eslatib o'tamiz, o'zingizga kerakli bo'lgan texnika nomini kommentariyada yozib qoldirsangiz, keyingi dasturimda siz so'ragan texnikalarni ham topib chiqarishga harakat qilaman. Buning uchun kommentariyaga yozib qoldiring o'zingizga kerakli texnikani. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa MTZ-80.2 traktorimiz srochni sotiladi akalar. Ushbu texnikamizning hamma soz holati deb aytib o'tishmoqdalar. Texnikamizni bemalol ko'rib, haydab ko'rishingiz mumkin. Ushbu traktorimizning narxini esa 70 million so'm deyishmoqda. Yana oz-moz kami bor. Holati zo'r holatda, jiddiy ishi yo'q. Korobkalar, motorlari, moslari zo'r holatda. Qolgan ma'lumotlarni telefonda gaplashamiz deb qo'yganlar. Texnikamiz Toshkentda. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa MTZ-80X traktorimiz gidravlika traktorimiz sotuvga qo'yilgan akalar. Ushbu texnikamizning rullari 100% gidravlika ekan. Hamma yer ishlaydi. Golovkalari ham, nasoslari ham yangi deb aytib o'tishmoqdalar. Vipskalari yangi vipska hammasi. Bekorga telefon qilmanglar, faqat oladigan odamlar telefon qilsin deb qo'ygan ekanlar. Akamiz narxi esa 45 million so'm, yana oz-moz kami bor. Ushbu texnikamiz Samarqandda. Qiziqgan akalarimiz bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib qolgan ma'lumotlarni ham bilib oling. Akalar, eslatib o'tamiz, kommentariyada Telegram kanalimizni qo'yganmiz. Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, u yerdagi sotiladigan texnikalarni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Ssilka esa kommentariyada turibdi, bosib ustiga kirib qo'shilib qo'yishingiz mumkin. Keyingi sotiladigan texnikamiz MTZ-80 traktorimiz sotiladi. Akalar, ushbu texnikamiz Buxoro viloyatida. Traktorimizning holati yaxshi holatda deb aytib o'tishmoqdalar. Motorlari polni remontdan chiqqan qora motor deb aytib o'tishmoqdalar. Ushbu traktorimizning narxi esa attiga 38 million so'm akalar. Yana kelishiladigan joyi bor, manzil Buxoro. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa T28 traktor izlab yurgan akalarimiz, ushbu texnikamiz sizlar uchun. T28 traktorimiz srochni sotiladi. Motorlari moy yemaydi, rullari gidravlika holati zo'r holatda deb ma'lumot berishmoqdalar. Texnikamiz doimiy ishlab haydalib yurgan texnika ekan. Ushbu traktorimizning narxini yana kelishamiz deganlar. Narxi 35 million so'm, kami bor, manzil Surxondaryoda. Qiziqgan akalarimiz bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Akalar, qilayotgan mehnatimizni baholash sifatida albatta bir dona like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Kommentariyada Jasurbek gazini bossangiz izoh qoldirishni unutmang. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa T28 traktorimiz srochni sotiladi. Holati a'lo darajada, ishga tayyor holatda. Hech qanday kamchiliklari yo'q. Ushbu traktorimiz 1990-yil ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi, kalitda zavod bo'ladi. Ushbu texnikamizning narxi esa 26 million so'm, yana oz-moz kami bor. Ushbu traktorimiz Xorazm viloyatida. Ochib beradi. Ushbu texnikamizning ma'lumotlarini aytib o'taman. T28 traktorimiz srochni sotuvga qo'yilgan. Ushbu texnikamizning motorlari o'rtacha holatda deya ma'lumot berishmoqdalar. Texnikamizning korobka zadniy moslari zo'r, balonlari ham yaxshi holatda. Texnikamiz Qashqadaryo viloyati Ko'kdala tumanida ekan. Ushbu traktorimizga qo'shimcha holatda pulgi bilan birga qo'shib sotiladi. Komplekt holatda narxi 30 million so'm deyishmoqda, yana oz-moz kami bor. Manzil Qashqadaryoda. Akalar, bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz ekranda ko'rib turgan poch va frezalari sotiladi. Ushbu texnikalarimizni xohlagan razmeringizda qilib berishadi akalarimiz. Ushbu frezalar 1,20 cm dan 3,5 metrgacha bemalol zakaz berishingiz mumkin. Ushbu frezalarimiz yangi holatda turibdi. Xohlasangiz usilit ham qilib berishadi. Akalarimiz Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida ekan. Ushbu frezalarimizning narxi esa $600 dan $2,500 gacha bemalol qilib berishlari mumkin. Kimda kim agarda freza kerak bo'lsa, akamizga qo'ng'iroq qilib bemalol zakaz qilishingiz mumkin.
mumkin. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa ushbu ekranda ko'rib turgan pogruzchikimiz sotuvga qo'yilgan. Pogruzchikimizning holati yaxshi holatda ishlab turgan texnika deya ma'lumot berishmoqdalar. Hech qanaqa kamchilik va rasxotli joylari yo'q. Balonlari ham zo'r holatda, ushbu texnikamizning sostoyaniyasi ham zo'r holatda. Narxi esa 160 million so'm, yana oz-moz kami bor. Ushbu texnikamiz esa Andijon viloyatida ekan. Kimda-kim agarda ushbu pogruzchikni sotib olmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilib, albatta batafsil ma'lumotlarni ham bilib olishingiz mumkin. Qiziqgan tomoshabinlarimiz bo'lsa, marhamat. Keyingi sotiladigan texnikamiz ekranda ko'rib turgan traktorimiz srochni sotuvga qo'yilgan. Ushbu texnikamiz Farg'ona viloyati Qo'qonda ekan. Texnikamiz 2024-yilda ishlab chiqarilgan 650 motochasi ishlagan ekan. Ushbu traktorimizning narxi esa 320 million so'm, yana o'z-moz kami bor. Texnikamiz Farg'ona viloyatida. Qiziqgan tomoshabinlarimiz bo'lsa, marhamat. Eslatib o'tamiz akalar, sizda ham sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, videoni boshiga o'tsangiz reklama uchun deb raqamlarimiz qoldirganmiz. Biz bilan bog'lansangiz, o'z texnikangizni YouTube va boshqa tarmoqlarda tezroq reklama qilib sotishingiz mumkin. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa ushbu ekranda ko'rib turgan Class Markent 65 sotuvga qo'yilgan. Ushbu texnikamizning ma'lumotini aytib o'taman. Texnikamiz O'zbekistonda ishlamagan deb aytib o'tishmoqdalar. Ushbu texnikamiz holati a'lo darajada ishlab turgan texnika deb aytib o'tishmoqdalar. Narxi esa $11,000. Manzil Farg'onada. Qiziqgan akalarimiz bo'lsa, qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumotlarni ham bilib oling. Eslatib o'tamiz akalar, videomizni qo'llab-quvvatlash sifatida esa ushbu dasturimizga like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va albatta kommentariyada Jasurbek gazini bosib izoh qoldiring. Keyingi sotiladigan texnikamiz ekranda ko'rib turgan Class Dominant 130 kombaynimiz sotuvga qo'yilgan. Ushbu texnikamiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Motorlari ochilmagan holatda, balonlari ham yangi holatda, hamma joyi radnoy, holati ideal darajada. Ushbu kombaynimiz olasiz ishlatasiz, hech qayerga kulich tegishi shart emas akalar. Ushbu texnikamizning narxi 600 million so'm, yana o'z-moz kami bor. Manzil Samarqandda. Qiziqgan akalarimiz bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yana bir narsani eslatib o'taman akalar, kommentariyada Telegram kanalimizni qoldirganmiz. Telegram kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, u yerga ham har kunlik sotiladigan texnikalarni tashlab boramiz. Bemalol ko'rib, o'zingizga yoqqan texnikalarni sotib olishingiz mumkin. Keyingi sotiladigan texnikamiz ushbu ekranda ko'rib turgan mini traktorimiz sotuvga qo'yilgan. Ushbu texnikamiz yangi holatda, balonlari ham tortadi, 4 ta balonlari ham komplektida ariq ochadigan va yerni yumshatadigan sotuvga qo'yilgan qo'shimcha holatda. Narxi 20 million so'm, yana oz-moz kami bor. Ushbu texnikamiz esa Toshkentda bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Keyingi sotiladigan texnikamiz ushbu ekranda ko'rib turgan traktorimiz T28 traktorimiz sotuvga qo'yilgan. Texnikamiz esa 1992-yilda ishlab chiqarilgan. Universalli chizig'i ham qo'shib beriladi. Kultivator 70-90lik kultivator ham qo'shib berilar ekan. Ushbu texnikamizning narxi komplekt holati 25 million so'm deyishmoqda, yana oz-moz kami bor. Ushbu texnikamiz ham Toshkent viloyatida. Qolgan ma'lumotlar uchun akamizga qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumotlarni ham bilib olishingiz mumkin. Qiziqgan tomoshabinlarimiz bo'lsa, marhamat. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz MTZ82 traktorimiz strochni sotiladi akalar. Ushbu texnikamizning motorlari yangi holatda, hamma joyi ishlab turibdi. Orqa balonlar ham yangi holatda, hech qanaqa kamchilik, rasxotli joylari yo'q. Traktorimizning motorlari moy yemaydi, holati yaxshi holatda, kelishilgan narxda sotiladi deb aytib o'tishmoqdalar. Ushbu traktorimizning narxi 35 million so'm, yana oz-moz kami bor. Traktorimiz Xorazm viloyatida. Qiziqgan akalarimiz bo'lsa, qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumotlarni ham bilib oling. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz shu ekranda ko'rib turgan texnikamiz srochni sotiladi akalar. Ushbu texnikamizning holati ideal darajada, hech qanaqa kamchilik va rasxotli joylari yo'q. Olasiz va ishlatasiz, bemalol ishingizni qilsangiz bo'ladi ushbu texnikamiz bilan. Narxi esa 25 million so'm deyishmoqda, yana oz-moz kami bor. Qolgan ma'lumotlarni akamizga qo'ng'iroq qilsangiz, o'zlari bilan batafsil gaplashib olishingiz mumkin. Ushbu texnikamiz Sirdaryo viloyatida. Qiziqgan tomoshabinlarimiz bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Akalar, keyingi sotiladigan texnikamiz ekranda ko'rib turgan pritsepimiz srochni sotiladi. Ushbu pritsepimiz Toshkent viloyati Qorasuvda ekan. Pritsepimizning aybi yo'q, hech qanaqa deb aytib o'tishmoqdalar. Sostoyaniyasi zo'r holatda, ikkita balonlari yangi, ikkitasi esa 50% rama, kuzov butun svarka tegmagan deb aytib o'tishmoqdalar. Ushbu pritsepimizning narxi esa 16 million so'm, yana oz-moz kami bor. Qiziqgan tomoshabinlarimiz bo'lsa, qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, qilayotgan mehnatimizni baholash sifatida videomizga like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va albatta kommentariyada Jasurbek gazini bosib izoh qoldirishni unutmang. Keyingi sotiladigan texnikamiz Arion 630S traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Arion 630S traktorimiz srochni sotuvga qo'yilgan, ishlab turgan holatda, motor korobkalari ochilmagan. Narxi 350 million so'm, manzil Qashqadaryoda. Qiziqgan obunachilarimiz bo'lsa yoki tomoshabinlarimiz bo'lsa ham marhamat, bemalol akamizga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.
Keyingi sotiladigan texnikamiz akalar ekrandagi ko'rib turgan T28 traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamizning holati yaxshi holatda, joyida yuradi deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimiz pritsepi bilan birga qo'shib sotiladi. Ushbu texnikamizning holati yaxshi holatda, pritsepi ham yaxshi holatda. Texnikamizning dokumentlari bor ekan, narxi esa 25 million so'm, yana o'zimiz kami bor. Eslatib o'taman, ushbu texnikamiz pritsepi bilan birga qo'shib sotiladi. Texnikamizning manzili Samarqand viloyatida. Qolgan ma'lumotlar uchun akamiz raqamlari ekranda, bemalol qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa Case 2366 kombaynimiz sotiladi. Ushbu texnikamizni hamma joyi soz holati deb aytib o'tishmoqdalar. Haydovchi yo'qligi uchun sotilmoqda. Ushbu texnikamiz bemalol olishingiz mumkin, ishlatishingiz mumkin. Hech qanaqa rasxodli joylari yo'q. Texnikamizning foiziga ham kelishiladi deb aytib o'tishmoqdalar. Texnikamizning narxi esa 200 million so'm deyishmoqda. Yana o'zimiz kami bor. Texnikamiz Navoiy viloyatida. Kimgadir kombayn kerak bo'lsa, bemalol akamizga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz ekrandagi ko'rib turgan TTZ 100 traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamiz srochdan sotuvga qo'yilgan koreyskiy variant deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Akalar, ushbu texnikamizning motori 100 ot kuchiga ega italyanskiy Iveco deb aytib o'tishmoqdalar. Korobka moslari hammasi ochilmagan, radnoy holatda turibdi. Pritsep 8 tonnali ekan. Bemalol sotib olishingiz mumkin. Ushbu texnikamizning hamma yeri soz holatda, narxi 300 million so'm, yana kami bor. Manzil Buxoroda.